Kecha bomdodga yaqin g'alati tush ko'ribman. Tushunmadim o'zim ham, tushimda men o'libman. Oldinda bir uzoq yo'l, uzoq yurdim yo'limda. Keyin ikki farishta tutib ketdi qo'limdan. Men bir mashaqqat bilan manzilga yetib bordim. Ne ko'z bilan qarayki, jannat oldida edim. Eshik ortida jannat. Biroq eshik qulf edi. Kelib jannat soqchisi, "Kaliting bormi?" dedi. "Qanday kalit?" so'radim. "Namozing bormi?" dedi. Bunday o'ylab qarasam, namoz men yo'q edi. Malomat ichida qoldim. Axir benamoz bordim. Benamoz o'tdim. Jannatdan quruq qoldim. So'ng azon ovozidan birdaniga uyg'ondim. O'zimga kelolmasdan anchagina tilg'ondim. So'ng tushim ta'birini chuqur tushunib yetdim. So'ra turib o'rnimdan masjid tomon yo'l oldim.